98 talik ot kuchiga ega, 99 talik. Undan tashqari borti 270 340liklari ham bor. Albatta ko'rib, like'larni bosib, kanalga obuna bo'lish istaringdan chiqmaydi. Xudo xohlasa like'larni ko'p bosib, kanalga obunachilar ko'payib, videoni Telegram, WhatsApp kanallariga tarqatib yuborsalaring, albatta bunaqa videolarni ko'pini qilamiz. Hamda Sergeli mashina bozoridan yoki Namangan mashina bozoriga borib, Pony Changan hamda Gazel 53 Kia Bongo avtomobillari, Hyundai Porter avtomobillarini hamma-hammasini so'mga qilib kelamiz. Faqat sizlardan ham, ya'ni qo'llab-quvvatlash uchun like'larni bosmaysizlar. Albatta ko'ryapman, promotor, masalan 3000 ta promotor bo'lsa, like'imiz ya'ni 150 ta yoki 200 ta like bo'lyapti. O'rtoqlar like'dan hech qachon pul olmaydi, do'stlar. Bizga like kerakligi sababi qancha ko'p like bosalaring, shuncha promotor ko'payadi, ya'ni YouTube tarmog'ida shuncha ko'payadi. Ko'riyotgan odam ko'payadi, do'stlar. Izlab yurgan akalar bo'lishi mumkin, oqtarib turgan akalar bo'lishi mumkin. Mana Xorazmlardan telefon qilyapti. Xorazm, Jizzax, Samarqandlardan telefon qilyapti. Aka, Hyundai Kia Bongo shunga o'xshagan yoki Changan avtomobillar kerak degan akalarimiz bo'lyapti. Ular ko'rmayapti-da. Sizlar like'ni bossalaring, like hech qachon pul olmaydi. Biz u like sizlar bosgan like'laringa pul olmaymiz, do'stlar. Bizga pul ham tushmaydi. Faqat ko'riyotgan odam ko'payadi. Ya'ni savob ishda katta kichigi bo'lmaydi. Albatta bitta like bosib, yana bitta o'zingizga o'xshagan insonni xursand qilsalaring yaxshi bo'ladi, o'rtoqlar. Sizlarga ham, menga ham, do'stlar. Sog' bo'linglar. Xudo xolasa, bundan ham zo'r videolarni sizlarga taklif qilaman, ya'ni chiqarib boraman. Videoni oxirigacha ko'rib, o'zlaringa kerakli mashinalarni tanlab olasizlar degan umiddaman. Albatta, vaqtlaringizni mazmunli o'tkazishlaringizga xudo xolasa harakat qilyapman, do'stlar. Sog' bo'linglar. Do'stlar, mana sizlarga Changan avtomobillarini hamda Hafe, Dongfeng avtomobillarining iloji boricha syomkasini qildik. Albatta, ko'rib like'larni bosib, kanalga obuna qo'yasizlar degan umiddamiz. Bundan zo'r videolar hali oldinda, do'stlar. Yaxshimisan? Yurgani 117 ming yurgan narxi 8.5 mingdan kami bor, o'tib berasiz. Variantga bera olasizmi? Faqat narx kam, mashina bo'lsa-chi? Barterga Barter ham yo'q. Telefon nomeringiz 254 90lik 254 0102 narxi qancha deysiz? 8.5 ming. Bozor qildimi o'zingizga? Yo'q, endi chiqdi. Metallari bor-a? Bor, metall 80 talik yozib. 80 talik yozib bor. Kraskasi qanaqa buni aka? Udar bo'lmaganmi? Tentga ruxsati bor. Tenti bormi? Tenti yo'q lekin, ha? Bu holatlar, do'stlar, balon holatlari. 270. Prostoydan, do'stlar. 5 bosqichli magnitofon pechkalari bor, lenumlar yangi qilingan. Chexollarni ko'ryapsizlar, do'stlar. Qayerdik aka bu? Anjondik-a? Dakmi shu yerda bitadi-a? Xo'p, bozorchi bo'lsak-a. Do'stlar, Dongfeng avtomobili 2014 yil tentlisidan. Xo'sh balon bas yurgani 132 ming yurgan, narxi 7.5 ming kami bor. Bozordagi yo'q hali. Bortlari qilingan. Bortlari qilingan. Borti ham bor. Borti ham bor. Tentli ruxsati bor. Nechtadan oladi endi bu aka? Dokumentalnisidan. 1 tonna yuk oladi ekan, do'stlar, dokumentalni. Telefon nomeringiz 99lik 906 26 55 raqamlariga qo'ng'iroq. O'zingiz olasiz. Telefon o'zingiz nomingizda. Xo'p, mashina ham o'zingiz nomingizda. Generalni so'rasa beraverasiz, ha? Ha, generalni o'tkazib olish kerak. Variantga beraverasizmi? Variant bo'lib berish. Barterga-chi? Barterga ham yo'qmi, mashina bo'lsa? Xo'p. Kraskasi qanaqa ekan buni? Masjidda o'zini bortini olib tashlagansiz. U ham turibdi. Nimaga endi sabab aka buni qo'ygansiz? Kishiga. Mo'q qattiqroq, ha? Ha. Baquvvat bo'lgan, ha? Xo'p. Do'stlar, rol holatlari.
Magnetofoni bor ekan, 5 bosqichli metani bor. Otkuch qanaqa bunda ekan? 50 gektarlik otkuchiga ega. Kraskasi yonida bo'lgan. Ramalar butunmi aka? Ramalar butun. Balon holatlari yaxshi. Zapaska balonchi? Bor zapaskasi ham. Tentga ruxsat bor do'stlar. Mana tenti. Kraska bo'lgan ekan-a? Polni kuzibdan bari. Ha, konteynerdan qilib kraska sepilgan ekan. Bu holatlar. Radnoy borti ham bor, uni ham qo'shib berasiz. Qayerda ko'z mashina ekan? Ekin chiqdi? Ekin tikin. Tushunmadim to'g'risi. Ekin tikindiki ekan. Ekin tikin? Shuna joy bor. Anjondakimi u ham? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, xo'p. Do'stlar, Dongfeng avtomobili 2007-yil. Qancha yurgan aka bu? 231 ming yurgan do'stlar. Balon holatlari tunka qilingan. Narx qancha? Endi mana 5 dan o'tib beramiz. 5 dan o'tib berasiz, kami bor. 4.5 ga bermayapsiz. 4.5 ga bermayapsiz. Telefon nomeringiz? 052 93lik. 93lik 052 41 46. Otkuch qanaqa bunda aka? 48 tonna otkuchi, bortini o'zi nechta tonnalik bo'lsa? 1.5 tonna olaveradi, a? Zapaska balon yo'qmi? Balon holatlari do'stlar. Rasullar qo'shtirilgan. Holatda turibdi. Bu ko'rinishlar. Qiziqqanlar bemalol qo'ng'iroq qilsa, tentga ruxsat bor, lekin tenti yo'q. Kraska bo'lganmi aka bu? Usti bo'lgan. Usti bo'lgan-a, bu kraska bo'lgan ekan. Tenti yo'q-a? Tenti yo'q. Jaka bu nechinchi yil edi? Bu 13. 13 do'stlar, 13. Nomi? Sokin. Sokin do'stlar, Dongfeng Sokin. Yangichasi? Yurgani? 201 ming yurgan. 201 ming yurgan narxi? 6000 chekami bor. 6000 kami bor. Kelishtirib berasiz, a? Ha, kelishtirib beraman. Telefon nomeringiz? 160. 90lik, 91lik? 97lik. 97. 97lik 620 35. 97lik 620 30 45. 45 raqamlari do'stlar. Kraskasi? Bortida bordi endi, ha? Borti bo'lmaydi, hisobga olinmaydi-ku. 5 bosqichli do'stlar, holatlarni ko'ryapsizlar, magnetofoni, zaryadka oladigan joylar, tablosi, chexollar qilingan, ilnomlar qilingan, polli tashalgan do'stlar. Ko'rinishlari 2 kishilik, otkichi qanaqa bunda? 52. 52 talik. Nechta tonna oladi endi bu aka? 1.5 tonnagacha bemalol oladi. Uzunligi 270 mi? 270. 270 rasullar qo'shtirilgan. Ramalar ko'ryapsizlar do'stlar, gazi bor ekan. Benzinga ham gazga bor. Benzinga ham gazga ham yuradi. Tunkalar qilib qo'ydi do'stlar. Gazga ham, benzinga ham yurar ekan. Ulat, ulat. Generalniki ham gaplashilaveradi. Faqat o'tkaziladi, ha? Bo'lib berishga bormi? Faqat narxgami? Xo'p. Do'stlar, Lifan avtomobili 2013-yil. Ko'rinishi zo'r. Ko'rinishi zo'r. Gazi ham bor. 2.3 metrmi? Qancha bo'ldi? 2.70. 2.70ligidan. Changanglar bilan teng ekanda, ha? Narx qancha endi buni aka? 7000. 7000 kami bor. Yurgani qancha yurgan? 150. 150 ming yurgan do'stlar. Rol holatlarini ko'rasizlar, magnetofoni, konditsioneri bor, 5 bosqichli do'stlar. Chexollar linumlar qilingan. Luks konditsioner. Kraskasi? Toza. Toza kraskasi. Telefon nomeringiz? 94. 94lik? 562. 562? 07 00.
0700. Tenti ham bormi? Tenti ham bor do'stlar. Tenti ruxsati bor. Metani bor ekan mana. Ot kuchi qanaqa bunday aka? 90 talik ot kuchiga ega do'stlar. Qiziq qilib yemroq qo'ng'iroq qila olasizlar. Variantga bo'lib berishga bormi? Faqat narxga. Qancha deydingiz? 7000. 7000. Barterg'achi mashina bo'lsa bo'laveradi. Xo'p, bozor jinsi aka. Do'stlar, 2007-yil Xitoy Labosi deyapti. Yurgan qancha buni? Ko'rinam? Bu ham 150 000. 150 000 yurgan narxi. Narxi 4.5. 4.5 mingami bor. Bu ham shunaqa faqat ha. Telefon nomeri bitta. Balonlarni ko'ryapsizlar do'stlar. Shiroki balonlardan risollar qo'shtirilmagan. Nechta tonna oladi aka bu? 1.5 tonna. 1.5 tonna olaveradi. Kraska bo'lgan ha bu ham? Petnosi bor ha. Udar bo'lmagan. 01 bu Toshkent. 30 berilaveradi ha. Ruxsati bor bortga. Ha do'stlar, rol holatlari. Bu ot kuchi qanaqa bunday aka? Ot kuchi. 54 taligi do'stlar, Xitoy Labosi. Kreskalar ko'chgan bu yerda kreska bo'lgan ekan do'stlar. Holatlar uzun edan ekan. Yo'nalar ekan. 70 bo'lsa kerak, bu bilan teng o'xshar. Mana ichkariga holatlar do'stlar. Ko'rinishlar. Generalni bir o'rasa, deb tuzib olamiz. Tuzib olamiz. Xo'p, bozorni bersak-ki. 5. Do'stlar, Changa avtomobili 2015-yil yurgani 114 000. 114 000 yurgan. Narxi 9 000. 9 000 kami bor. Variantga bo'lish berishga bormi? Faqat narxgami? Tentku ruxsati bormi? Bor. 69 talikmi bu? Nechtalik? 98 taligi. Tenti ham bor. Tenti ham bor. Tentini ham qo'shib berasiz. Tenti ham bor, zapaskasi ham bor. Zapaskasi ham bor. Kraskasi qanaqa buni aka? Kapotda bor kraska. Salon holatlari do'stlar, to'liklar, linumlar chip qo'llar qilingan do'stlar, 5 bosqichli konditsionerli, Pioneer magnitofonlari ham bor. Holatlarni ko'ryapsizlar. Bu holatlari 2 kishilik, labodan ozgina kengroq. Ot kuchini ko'rib eshitdilaring. Ot kuchi ancha yuqori, ya'ni 69 talik bas, yangisidan. 270 uzunligi 1 tonna deb yoziladi, lekin 1 tonnadan ortiq yukni ko'taradi. Pulti ham bor. Kraska sepilgan ekan bunga rasa. Salom. Jims. Holatlar do'stlar. Benzinga ham yuradi. Bermaganingiz bo'ldimi aka? Bermaganingiz bo'ldimi buni? Yo'q, endi. Endi ha? Telefon nomer? 90 lik. 216 10 22. 216 10 22. 22. Nechilik bu? 90 lik. Generalni so'rasa berasizmi? Ha, beriladi. 14-yil. 2014-yil Changa avtomobilini dubl kabinalisidan. 69 talik. 69 talik. Balonlar ortalay. Yurgani 225 000. 225 000 yurgan narxi 7.5 ming kami bor. Variantga bo'lib berishga bormi? Yo'q, faqat narxga. Mashina bo'lsa barterga? Yo'q, barter ham. Barter ham yo'q. Kraskasi qayerda bor buni? Hozir kraska.
Neç tonu alır bu eke? Bir tonu. Dostlar dubel kabinalisidan. 7.5 ming kami bor ekan. Ular yangi orqalari. Bir tane bor. Bu holatlari. Changang so'ragan akalaringiz uchun mana changa avtomobil dubel kabinalisi 69 taligi. 8.5 ming. Mana holatlari. Chexollar qilingan, linumlar qilingan do'stlar. Zavodchi ko'rganim. Sizlar duo qilib chiqdim beraman YouTube maska bugun baqlaydi. Chexollari konditsioner yo'q, magnitofoni bor. Hop, hop, javobida hop. 5 bosqichli do'stlar. 4 kishilik bemalol ishtiqsangiz bo'ladi. Holati. Uni qilib qo'yibdi-da, siyorka. Do'stlar, 2013-yil xavfli avtomobili. Holatlari uzunidan Q70 maka uzunligi 290 yurgani 190 ming yurgan narxi 6.5 ming kami bor. Bozor qildim aka. Endi mo'jizaga yetib borgani yo'q. Telefon nomeringiz 90 90lik 541 06 56. Zapaska balonlar bormi? Zapaska balonlar TNT ham bor, ha? Qo'shib berasiz ham yo'q. Rasollar butun. Ramalar butun. Nechta yozilgan aka bunga? 1.50 uji. Bu dokumentalni, to'g'rimi? Tunkalar qilingan aka, yangi do'stlar. Qiziq qalar, qo'ng'iroq qilsalaring, kelishtirib berasizmi axir? Tushib berasizmi? 6.5 mingdan kami bor. Barter variant. Mashinaga ham almashtirish yo'q. Kelishib qolsangiz? Kelishib qolsangiz almashtirishingiz mumkin. Chexollar do'stlar yangi, o'rtada bari bor. 5 bosqichli linumdan qilingan. Bu necha yillik aka? Motor? 53 talikmi? 52 talik do'stlar. O'zingiz minib yurgan mashina, ha? Dehqonchilik. Udar bo'lmaganmi axir? Eshitki ekan o'sha yer. Qayerga? Ko'rinishlari do'stlar, bemalol qo'ng'iroq qilasizlar, akamiz kelishtirib beradi. Mashina qayerdiki? Shahardiki? Shu yerda bitadi. Hop. Garajga bermaysizmi? Bormi hozir? Hozir ham bor pulti. Pulti bor, ishlaydi.